Assalomu alaykum. Bugungi kunda ayol nafaqat oilada ona yoki suyukli yor, balki tobora o'z o'rni va mavqeini topib borayotgan, qolaversa o'z salohiyati bilan rahbar lavozimini egallab kelayotgan jamiyatning faol bir vakili sifatida ko'z oldimizda gavdalanmoqda. Bu esa mamlakatimizda har tomonlama mustahkamlanib borayotgan gender tenglikning natijasi. Bugungi dasturimiz gender siyosati va uning mazmun mohiyatiga bag'ishlanadi. Man organda gender siyosati, gender tengligi deganda siz nimani tushunasiz? Shunga bir o'zingiz munosabatingiz, fikringizni bildirib o'tsangiz, marhamat. Bugungi kunda xotin-qizlarimizning jamiyatdagi o'rniga e'tibor qaratayotgan bo'lsak, ularning barcha sohalarda olib borayotgan faoliyati haqiqatan o'rinli. Ayniqsa boshqaruvda. Mana bugun o'zimiz guvohi bo'lib turibmiz. Tuman hokimi lavozimlarida mana xotin-qizlarimizdan ham tayinlanyapti. Gender tengligi deganda, mening fikrimcha, davlat va jamiyat qurilishi, boshqaruvdagi yoki bo'lmasam, ularning mana siyosiy huquqlarini oshirishda deb bilaman. Lekin xotin-qizlarimizning o'zini ham vazifalari, oiladagi o'rni bor. Uni biz hech qachon hali gender tengligi bilan tenglashtira olmaymiz. Chunki ona sifatida baribir farzandni dunyoga keltirgandan keyin uning tarbiyasi yoki ayol sifatida o'sha turmush o'rtog'idan baland kelmasligi yoki o'zini o'rnida o'sha ayollik vazifasini bajarishi yoki biron bir lavozimga qaraladigan bo'lsak, o'zining o'sha lavozimligini boshqaruvdagi faoliyati bilan oiladagi faoliyatni aralashtirib yubormasligi kerak. Shuningdek, mana bugungi kunda o'sha o'zbek ayoli ism-sharifi yoniga O'zbekiston qahramoni, olima yoki direktor yoki senator yoki bo'lmasam deputat degan atamalar ham jarangdor bo'lib yuzaga chiqmoqda-da. Haqiqatan ham mana bugun agar ayol har tomonlama oqila bo'lsa yoki o'zini ishini ustasi bo'lsa, men o'ylayman o'sha boshqaruvda ham yoki oilada ham bemalol olib keta oladi. Men o'zimdan misol qilib olaman. Bu lavozimlarga o'z-o'zidan kelib qolmaganmiz. Albatta, buni tagida qancha mehnat, qancha ilm yotadi. Bu lavozimga erishganingizdan keyin uning natijasini qanaqa beramiz va ertaga siz o'sha qaysi bir tashkilotda rahbar bo'lsangiz yoki qaysi bir lavozimda yoki maqomda ish olib borayotgan bo'lsangiz, ana o'sha yerda haqqi ishonchi qay darajada sizga munosabat yoki siz oqlayapsizmi? Yoki o'sha ta'minlanayotgan bir faoliyatda natija borligiga ham o'z-o'zimizga savol beramizdi. Mana 10 yil bo'lgan bo'lsa, meni faoliyatimda, mana shu maktabda direktor lavozimidan boshlagan bo'lsam, bugun meni oldimda qo'yilgan o'sha muassasada shart-sharoitni yaratishdagi yoki xotin-qizlarimizni ham o'zini o'rnini ta'minlash yoki o'quvchi qizlarimizni ham ertaga o'sha jamiyatga qanday kirib kelishi, qanday biz ta'lim tarbiya berishimiz va ularni ertaga qoqilmasdan hayotga kirib kela olishiga biz mas'ul bo'lganligimizni anglab yetishimiz kerak. Men doim o'sha o'quvchi qizlar bilan suhbatlashganimda eslatib o'tamandi. Agar o'zini vaqtida ilm egallamasak yoki bo'lmasa o'sha hayotga tayyorgarlik ko'rmasak biz albatta baribir qayerdadir qoqilib qolishimiz mumkin-da. Bugun xotin-qizlarni tengligini yoki o'sha imkoniyatlarini ta'minlash maqsadida 2019-yil 27-avgustda Senat tomonidan xotin-qizlar tengligi va imkoniyatlar kafolatlari to'g'risidagi qonun ham qabul qilindi. Haqiqatan bir davrlar o'sha xotin-qizlar qaysi bir boshqaruvda bo'ladimi yoki qaysi bir sohaga kirib kelmasin, qandaydir bir nohaqliklarga yoki tushunmovchiliklarga yoki turmush o'rtog'i tomonidan ham qanaqadir bir kamsitilishligiga yo'l qo'yilganda, mana bugun haqiqatan ham juda ham bir dolzarb masala ko'tarildi. Bugun bemalol xotin-qizlarimiz mana shu farzand tarbiyasida ham, oilaga daromad kiritish borasida ham o'zining kim ekanligini ko'rsatishga bugun imkoniyat yaratilyapti. Ayniqsa ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamni o'sha ayollarni o'zini o'rnini biz ko'rsatib bera olsak, qo'llab-quvvatlasak, ularni dardiga malham bo'lsak, ana o'sha ayollarimiz ham bugun ajab emas, ularda qandaydir bir iqtidorlar, qandaydir bir imkoniyatlar, qandaydir bir tashabbuslar yashirinib yotgandir. Ular ham bemalol jamiyatga chiqa oladi. Siz aytib o'tgan mana shu mazkur qonun oilada, jamiyatda turli illatlar, umuman an'ananing niqobi ostidagi o'sha ojizalarga zulm, ularning huquqini toptash holatlariga qarshi kurashda katta bir qadam bo'lib xizmat qilyapti-da. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu
an-ana niqob ostidagi aynan qanday illatlar bor edi mana shu jamiyatda? Masalan, oldin ayollarimizni erkaklarimiz tomonidan faqat uyda o'tirishi, bola tarbiyasi bilan shug'ullanishi yoki bo'lmasam, o'sha daromad kiritsa, daromadiga qanaqadir boshqacha bir qarashlar ham bo'lib kelganda. Mana shu tushunmovchiliklar ham o'rtadagi oiladagi o'sha mehr-oqibatni ko'tarilishi yoki ajrimlarni ham juda ham ko'payib ketishiga sabab bo'lib kelgan edi. Men o'ylayman, mana bugungi kunda xotin-qizlarning tengligi kafolatlansa, mana o'sha hozirgi eng muammo bo'lib kelayotgan oilalardagi ajrimlar ham keskin pasayadi. Chunki o'sha turmush o'rtog'i ham yoki o'sha ayol ham siyosiy, huquqiy, kerak bo'lsa madaniy, ma'naviy, ma'rifiy ham bilimga ega bo'ladi-da. U hayotga kirib borgan sayin yoki jamiyatda ko'pni ko'radi. Mana o'sha past baland joylarni o'rganib boradi. Demak, bu oilada ham qo'llanadi. Ayniqsa farzand tarbiyasida agar ayol o'sha qaysi bir sohada o'zini tadbirkorligi bo'ladimi yoki rahbarlik lavozimida bo'ladimi, u xohlasa xohlamasa kitob o'qishga yoki ilm bilan shug'ullanishga o'z-o'zidan majbur bo'ladi-da. Ko'proq kitob o'qigan inson, ko'proq izlangan inson, ko'proq tashabbuskor bo'lgan insonda hech qachon men o'ylayman jiddiy muammolar, ya'ni o'sha muammoli vaziyatlardan chiqib ketishga bir qanaqadir bir imkon bo'ladi. Ana o'sha farzand tarbiyasiga ham onaning yoki o'sha ayolning o'rni juda katta. Avvalambor, chunki biz tilni yoki tarbiyani o'sha bolaga ona beradi ko'proq. Otalarimiz ko'proq ishda, ko'chada yoki boshqa bir sohalar bilan mashg'ul bo'lganda, onaning o'rni mana shu yerda. Agar u boshqaruvda bo'lsa, agar u o'sha tadbirkorlik bilan shug'ullansa, agar u pulni uyga olib kirsa, uni tejashni ham o'rganadi. Bundan tashqari, mana farzand tarbiyasidagi bugungi kunda ayniqsa o'sha xotin qizlarimiz yoki o'g'il farzandlarimizni ham tarbiyasiga onani o'zi jo'natadi. Faxr bilan agar onasi senator bo'lsa yoki deputat bo'lsa, men o'zimni farzandlarimdan shu bila olaman. Agar havas ishtiyoq bo'lsa, nomzodi bo'lsa yoki direktor bo'lsa, meni oyim direktor, meni oyim yoki deputat, meni oyim meni olima degan qarashlar, ularni ertangi kunga ham bo'lgan yana ishonchi ortib boryapti-da. Men nafaqat farzandlarim, balki o'zim faoliyat yuritayotgan muassasamdagi o'quvchilarimni menga bo'layotgan havasini ortganini bugun ko'rib maza qilasiz-da. Chunki bugun o'sib kelayotgan yosh avlodda juda ham katta bir izlanish bor, orzu havas bor. Agar ularni biz mana shu ayollar ham erkaklarimiz ham tenglikda ta'lim tarbiyani bersak, men o'ylayman, hali oldimizga qo'ygan maqsadga erisha olamiz. O'sha jamiyat ravnaqiga yana bir hissa yoki prezidentimiz aytgandek tashabbuskor, islohotchi bo'lish yoki strategik maqsad sari intilish yoki oldimizga qo'ygan vazifada kelajakning o'rni beqiyosligini ham mana shu ota-ona yoki erkak ayol birgalikda olib borilsa, biz o'sha maqsadga erisha olamiz degan umiddaman. Gender tengligini ahamiyati shundaki, bugungi kunda ayollarimizning iqtidoriga, salohiyatiga tayanadigan jihatlar jamiyatda juda ko'pda. Aynan ko'pgina muammolarni oldini olishda ana shu ayollarimizni o'sha iqtidoridan foydalanishimiz kerak. Ya'niki, deylik, ajrimlarni oldini olish masalasida, mana deputat sifatida bevosita xalqni ichiga kirib yurasiz. O'sha qaynona bilan, kelin bilan suhbatlashadigan, ularni dardini bilib va o'sha muammoga yechim topadigan kim bu ayolda? Ayol. Ayollar bilan suhbatlashyapmiz. Ularning dardi ko'p hali. Juda ham ochilmagan qirralari ko'p. Ularning orzulari ko'p ekanda, men ana o'shalarni biz o'zimizning yo'l xaritaga kiritganmiz. Mana deputat sifatida haqiqatda mana xalqqa chekir boryapmiz. Agar ayol shirin so'zli, mehr-oqibatli, ilmli bo'lsa, ma'rifatli bo'lsa, ertangi kunga ochiq ko'z bilan qaraydigan bo'lsa, manfaat nafaqat o'ziga, balki xalqiga bo'lsa yoki farzandiga bo'lsa, men o'ylayman, albatta biz bu muammolarni oldini olgan bo'lamiz. Bugun ayol va erkakning tengligi masalasiga jamiyat qanday munosabatda? Sizning kuzatuvlaringizdan kelib chiqib. Xabaringiz bo'lsa, mana 2010-yil BMT ayollar tashkiloti tashkil etilgan edi. Ularning mana shu g'oyasi rivojlanishning asosiy garovi bu ayollar tengligi, huquqligida deb ko'tarilgandi. Men o'ylayman, mana shu hokim bo'lgan ayol agar hokim bo'lib kelsa nimasi yomon? Chunki u boshqaruv qobiliyatiga ega, bugun tayyor. Yoki bo'lmasa, mana Tanzila Narbayevaning so'zlari bilan biz uchrashuvga borganda, mana seminar bo'ldi. Bu yilgi deputatlarimiz soni ham xotin-qizlar orasidan 30% ga ko'tarilgani juda mamnun bo'ldilar. Biz shuni xohlagan edik dedilar. Mana bugun demak, o'sha foizlar oshib boraversa, biz ko'rsata olsak, to'g'ri o'zimizni
vazifamizni qo'ysak, bu yerda o'sha gender tengligini adashtirmasak, erkaklarimizni ham jahlini chiqarmasak, uyda o'sha ayollik, onalik vazifamizni bajarsak, o'sha o'z vaqtida o'sha lavozimda ham mana bugun mehnat bandligi tomonidan ham, masalan mehnat vazirligi tomonidan ham belgilab berildi ish vaqtimizni. Chunki ayollar baribir ham ish faoliyatida biz rejali qilsak, oldimizga chiroyli bir rejani qo'yib olsak, men o'ylayman, bu narsada hech qanday muammo bo'lmaydi. Jamiyatda yana bir muammo illat borki, o'sha ayollarni kamsitilishi. Ya'niki, o'sha oilaviy janjallar va ayrim holatlarda zo'ravonliklarni jamiyatda uchrab turishi ham bevosita katta bir illat sifatida bugun oldimizda turibdi. Umuman bunday muammolarni kelib chiqishiga nima sabab bo'lyapti va qanday qilsak ijtimoiy, ma'naviy bir muhitni oilada ta'minlashimiz mumkin bo'ladi? Bilasizmi, biz oxirgi yillarda eng xafa bo'lgan joyimiz ham shuki, kitob o'qishdan to'xtadik-da. Tafakkur qilishdan to'xtadik. Yoshlarimiz ko'proq kitob o'qisa, kitob o'qiganda ham qanaqa kitoblarni, uni o'sha mazmunga boy, tarbiyaviy ahamiyatga ega, ayniqsa mana buyuk ajdodlarimiz tomonidan bir meros bo'lib qoldirilgan kitoblarimiz bor, tarixlarimiz bor. Ana o'shalarni o'qib, hayotga tayyorgarlik ko'rib kirsak, men o'ylayman, bu masalaga ham bir oydinlik kiritilib boriladi. Shunday davrlar bo'ldiki, ayollarning huquqlari ma'lum bir jabhalarda cheklandi. Mana shu davrlar bilan bugungi davrni bir taqqoslasangiz, oldin munosabat qanday edi, bugun munosabat qanday? Darhaqiqat aytganingizdek, esimda 18-16 yoshligimda bir odamda g'ayrat bo'lar ekan, keyin qiziqish bo'lar ekan, juda kuchli. Oilada asosan qizlar bo'lganligimiz uchun qandaydir mashina haydashga, nimasiga, oilamizga baribir kimdir mashina haydash kerak degan ma'noda o'zimni tog'alarimga, pochchalarimga murojaat qilganman. Mashina haydagim kelyapti deganda shunda menga taqiq qo'yishgan. Yo'q, ayol kishi mashina haydamaydi. Bu uning ishi emas. Chunki ko'chada biron-bir joy buzilib qolsa yoki nima qilsa, siz uni to'g'rilab, sozlab keta olmaysiz. Bu juda ham qiyin ish deb taqiq qo'yishgandi. Lekin vaholanki qarangki, turmush qurganimdan keyin turmush o'rtog'im majburlab o'rgatdilar. Chunki bolalarni maktabga borish uchun yoki olib kelish uchun, bu endi mana 2005-2006 yillari bo'layotgan ishlar. Demak, ancha o'tgandan keyin dunyo qarash demak ozgina erkaklarimizga ham o'zgargan. Shu ayol kishiga, ayol kishiga mumkin deb. Hozir mana haqiqatdan ko'chalarimizga qarasangiz, teng yarim aholimiz ayol kishilar mashina haydab yuribdi. Bunga har bitta erkak kishi to'g'ri qarab, to'g'ri yurgizyapti. Bu gender tengligining kichik bir jihati, kichik bir ko'rinish xolos. Boshqa san'atkorlikka keladigan bo'lsak, haqiqatan o'sha paytlar ayol kishi san'atkor bo'laman desa, qandaydir yomon jihatlarini ko'rilardi-da, mumkin emas deb yoki bo'lmasam bo'lmaysan degan taqiqlab qo'yilardi. Hozirgi kunda bu narsaga menimcha har bitta oilada qaytanga boshqacharoq nazar bilan qaralib va qizlarimiz agar san'atkor bo'laman desa xursand bo'lib, onalarimiz mana o'zim maktab rahbar sifatida ham ko'p ko'rganman, o'quvchilarimiz aynan san'at dargohlariga, kollej larga, institutlarga kirayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Bu juda ham to'g'ri baho berilib, to'g'ri qaralyapti bu narsaga. Nazarimda mana shu ishlarni amalga oshishi mamlakatdagi o'sha olib borilayotgan demokratik islohotlar, demokratik jarayonlar. Bu yerda demokratik deb aytayotganimiz, demakki, qonunda bor edi-ku avvaldan. O'sha qonun ishlab chiqilganda ham ayol erkakning teng huquqliligi to'g'risida qonun bor edi. Va bu qonun umumiy bir norma sifatida ishlab chiqilganda uni har bir jihatlarini batafsil qilib yozishga imkon yo'q edi va mana o'tgan yili mana xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq hamda imkoniyatlar kafolatlari to'g'risidagi qonun ishlab chiqildi. Demakki, ham huquqiy bazani shakllantiryapti, ham odamlarni bu boradagi dunyoqarashini sekin-sekin tushunchasini ham o'zgartirishga olib kelyapti. Siz buni qay darajada his qilyapsiz? Bilasizmi? Bizda haqiqatan demokratiya bor. Yo'q deb ayta olmaymiz, lekin baribir shu o'zbekona mentalitetimiz degandek, baribir uyda eng oxirgi gapni erkak kishi gapiradi. Qadriyat, anana. Qadriyatimiz, analarimizga suyangan holatda shu erkak kishini baribir bir pog'ona baland turishi, bu tarbiya deb o'ylayman. Eng birinchi o'rinda tarbiya. Agarki ayol kishi haqiqatan erkak kishi bilan barobar ilm sohasida yoki bo'lmasam o'sha lavozim sohasida ishlay olar ekan, nega mumkin emas ekan? Agar ayol kishi shu narsani to'g'ri yo'lga qo'yib, to'g'ri amalga oshira olsa, albatta hech qanaqa bir to'sqin paydo bo'ladi deb o'ylamayman. O'zimdan mana ma'lum, rahbar bo'lishimga meni xo'jayinim hech qachon qarshilik ko'rsatmagan.
Рахбар бўлишимга тўғри пағонама-пағона эришиб келдим. Аввал оддий ўқитувчи лавозимида, кейин маънавий-маърифий ишлар бўйича директор ўринбосари лавозимида. Мана ҳозирги кунда директор бўлиб ишлаганман. Ҳеч қанақа бир тўсқин ёки бўлмасам бирон-бир уруш-жанжал ёки қаршиликка учрамадим. Энди бу ерда хўжайинимни ҳам ўша тушунганлиги. Тўғри бўлганки пайтларимиз уйда нимадир ишга улгурмай қоларимиз ёки бирон-бир вазифани ўз вақтида бажара ололмармиз. Нима учун? Масалан, айтадики, хўжайиним фарзанд тарбиясы фақат онаны вазифасы эмас, балким эркек кишининг вазифасыдыр. Эркек киши фақат кўчада юриб, пул топиб келиб, уйга молавий жиҳатини бойитиб бериш эмас оилада балким. Ҳар битта инсоннинг ҳам аёл кишини, ҳам эркек кишини ўз ўрни бор деб ўйлайман. Тарбиявий жиҳатда ҳам фақат ўғил бола фарзанд учун эркек кишини тарбияси керак эмас, балким қиз болларимиз учун ҳам эркек кишини тарбияси жуда катта ўрин эгаллайди. Ёки масалан, уй ишлари деймизми, ҳар битта хонадонни ҳам эркек қиладиган иши бор. Ҳам аёл кишини қиладиган ишлари бор. Оғир юкини асосан биз эркакларга юклаб ўрганганмиз. Енгил ишини аёл киши қилар. Ўша овқат қилиш дейсизми? Ёки бўлмасам кир ювишми, тозалаш ишларини аёл киши. Но лекин оилада фақат у ишлар эмаски, ундан каттароқ ишлари ҳам бор. Уларни эркак кишига юклаб ўрганганмиз. Агар ҳар битта инсон ўз вазифасини етарли даражада амалга оширса, менимча бу ерда ҳеч қанақа бир-бирига қарама-қаршилик бўлмайди деб ўйлайман. Шундай, гендер тенглигини қайсир маънода миллий қадриятлар билан уйғунлаштиришимиз ҳам керакда. Гендер тенглигини аввало мазмун моҳиятини тушуниб олишимиз керак. Масалан, армияга қизларимиз бормаяпти деб қарашимиз сал нотурроқ бўлади, чунки орган лавозимларида ҳам аёл кишиларимиз ишлаб юрганини кўриб келяпмиз ва улар ўз фаолияти билан яхшигина ўз ишини бажариб келаётганини ҳам кўриб келяпмиз. Ундан ташқари юрист деймизми, ўша судья деймизми, асосан бу лавозимларда эркак кишиларни кўриб ўрганганмиз, лекин ҳозирги кунда аёл кишилар ҳам бу лавозимлар билан жуда яхши бажариб келаётганини кўриб келяпмиз. Шунинг учун аёл кишини салоҳияти етса, кучи етса, имконияти етса, бу ишни бир чегаралаб қўйишга нима бор деб ўйламайман. Демак, салоҳият етадиган бўлса, жинсни дахли йўқ. Албатта, лекин энди палани икки палани ҳам бир хил нимада ушлаш бу одамни ўзини салоҳиятига, ақлий даражасига, маънавиятига, тарбиясига боғлиқ деб ўйлайман. Агар ҳақиқатдан инсон шуни тўғри олиб боролса, ҳеч қанақа тўсқинликка эришмайди. Ҳар жиҳатдан, ҳар соҳада. Bizni jamiyatimizda faoliyat olib borayotgan oddiy uy bekasidan tortib qaysidir bir tashkilotda nufuzli rahbar lavozimida o'tirgan ayolgacha bo'lgan jarayonda ularning fikri, dunyoqarashi, yashashga bo'lgan munosabatlari tom ma'noda o'zgardi. Agar biz e'tibor beradigan bo'lsak, bugungi demokratik tamoyillarning barchasida ayolning o'ziga xos o'rni va mavqei bor. Davlatimiz tomonidan olib borilayotgan har bir o'sha farmonlar deysizmi, qarorlar deysizmi, yoki bo'lmasa olib borilayotgan eng o'sha inson va uning manfaati uchun qilinayotgan ishlarni asosiy o'rnida biz o'sha onalarimizni, ayollarimizning ham o'rni bor ekanligiga guvoh bo'lyapmiz. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, bizning mamlakatimizda, hukumatimizda yoki bo'lmasa 100 ortiq lavozimlarda, turli xil lavozimlarda rahbar ayollarni faoliyat olib borayotganligini ko'rib turibmiz. Senator ayollarimizni, Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi deputat ayollarimizni yoki bo'lmasa, shuning bilan birgalikda ta'lim muassasalarida faoliyat olib borayotgan rahbar ayollarimizni yoki o'sha shifoxonalarda, tibbiyot sohasida umuman oddiy hunarmandchilikdan tortib barcha sohalarda ayol rahbarlar lavozimlarda o'tirganligini ko'ryapmiz va bu ayollar nafaqat rahbar lavozimida o'tiribdi, balki bularning olib borayotgan bugungi ishlari tahsinga sazovor desam bo'ladi. Ayolni bilimi, ko'nikmasi, malakasi yoki bo'lmasa olib borayotgan ishiga bo'lgan munosabati gender tenglik masalasini aytdingiz, shu o'rinda bir erkaklardan ortda qolayotgan joyi yo'q deb o'ylayman. Bugungi kun ayoli bilimi bilan, intellektual salohiyati bilan, boshqaruvdagi strategik jihatdan bilimi va tezkor qaror qabul qilishi bilan va qaror qabul qilganda ham aynan o'sha qarorni aniq va maqsadli yoki bo'lmasa kelajakka yo'naltirilgan holatda va uning sabab va oqibatlarini o'ylab
qaror qabul qilgan juda ham ko'plab olima ayollarimizni yoki bo'lmasa juda ham ko'plab rahbar ayollarimizni men misol qilib keltirishim mumkin. Bunga birgina agar misol qilib keltiradigan bo'lsam, mayli o'sha biz mustaqillikka erishganimizdan keyingi ko'plab agar davlat mukofotlari O'zbekiston qahramoni unvonlariga sazovor bo'lgan ayollardan birginasini keltiradigan bo'lsam, Suyuma G'aniyeva. Aynan mana shu olima adabiyotshunos olimaning o'ziga xos jamiyatda tutgan o'rni va mavqei. Millat uchun, millatning kelajagi uchun bevosita 500 yil oldin ijod qilgan Alisher Navoiy asarlarini nafaqat biz xalqimizga, balki o'sha xorijiy davlatlardagi o'sha ko'plab asarlarini boshqa tillarga tarjima qilganligini va 100 dan ortiq o'sha monografiyalar deysizmi, ilmiy tadqiqot ishlari, bu oddiy birgina misol, yoki bo'lmasa bugungi kunda yangi O'zbekiston, yangi qarashlarga agar e'tibor beradigan bo'lsak, respublikamizning turli hududlarida hokim lavozimlarida mana Sirdaryo viloyatining Boyovut tumani bunga misol qilib keltirishimiz mumkin. Mana hokim lavozimida bizi o'sha muhtarama ayol mansub bo'lgan, ayol jinsiga mansub bo'lgan hokimni lavozimida faoliyat olib borayotganligi. Yana bir misoli keltirib o'tishim mumkin. Men o'zim ta'lim jarayonida ishlayman, Vazirlar Mahkamasi huzuridagi prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablar agentligi tasarrufida xabaringiz bor. 2019-yilda muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabi ta'sis qilindi. Mana shu maktabni 121 nafar o'quvchilar, iqtidorli o'quvchilarni olib qaraydigan bo'lsak, shularning 106 nafari bugun salohiyatli, bilimli, intellektual jihatdan yetuk bo'lgan qizlarimizni tashkil qiladi. Qaysi yurtda ayollar e'zozlansa, yuksak qadrlansa, ularga ehtirom ko'rsatilsa, albatta u joyda ro'shnolik, baraka va rivojlanish bo'ladi. Gender siyosatining maqsadi ham aslida shu. Efirda xizmat doirasida ko'rsatuv edi. Salomat bo'ling.